agarda ketsam, men sendan uzoqqa, g'arib ko'nglim istan talpingan yoqqa, muhabbatdan qochib ishqdan yiroqqa, izlarmiding meni shunda azizim? Sevdim, sevganimni ayta olmasam, ishqni go'zal qilib bita olmasam, bundan ortiq seni kuta olmasam, kutarmiding buni bilsang azizim? Sen menga boqmading, qildi alamlar, yuragim o'rtandi sog'ingan damlar, sevgi otashida kuydi stamlar, kuyarmiding dardim aytsam azizim? Dilimda borin aylasam izhor, umidimni yana bog'lasam bir bor, bildirsam dardingda chekkanim ozor, tinglarmiding meni shunda azizim? Shunda azizim, shunda azizim, shunda.